Yaqindan kuzatib borgan aka uka opa singillar, mana sizlarga o'zimizni fermamizdan yana o'zimizni buzoqlarni katta bo'lishlarini ko'rsatib o'tyapmiz. O'tgangi videoda ko'rgan buzoqlarning bu safar endi katta bo'ptimi yoki pasayib ketibdimi, hamma ma'lumotlarni kommentariy yozasizlar, obunachilar. Oldiga yurgan bo'lsa, oldiga yurdi, zo'r katta bo'lgan bo'lsa, zo'r katta bo'ldi deb kommentariy yozib ko'rasizlar. Jonivorlarni sizlarni harakat. Obunachilar, videoni boshidan bittadan layklarni bosib, qo'llab quvvatlab turaverasizlar. Biz xudo xohlasa sizlarga yaxshi yaxshi zo'r ma'lumotlarni berib o'tamiz. Bunaqangi jonivor chempion buqalardan ko'rsatib o'tamiz. Xuddi mana shuni qaranglar, buni qaranglar, jonivorni почти ikkovi bir xilda. Buni qaranglar, bu 1 oylik bo'ldi, obunachilar. Вообще boshqacha narsa bo'lib ketdi jonivor, yuz emas. Ko'rganda mashalloh deb ko'rasizlar. Kallalari, oyoqlari ham zo'r. Ha, tepalari. Ha. Endi uni qaranglar, ikkovi ko'ppiya katta bo'ladi, xudo xohlasa. Turishlari zo'r. Mana. Hammonisi вообще reshim bo'ladi jonivor. Kallalarni turishini qaranglar, tumshuqlarni qaranglar. Bu xonajin, obunachilar. Xudo xohlasa sutni zo'r beradigan xonajin bo'ladi. Turishini qaranglar jonivor. Mashalloh. Obunachilar, agarda qiziqqanlarga sotilaveradi. Faqat haligi oladiganxona telefon qilsalaring sotiladi. Faqat oladiganlar telefon qilsin. Menga juda ko'pchilik telefon qilyapti. Faqat oladiganlar telefon qilsin. Ana shu xonajinimiz ham sotilaveradi, obunachilar. Bir dona zo'ridan obunachilarga tavsiya beriladi. Keyin buqachasini so'raganlarga mana buqachasi, obunachilar. Buqachani ham вообще zo'r, xudo xohlasa. Buqachani ham zo'r. Keyin mana bunisi ham sotilaveradi. Mana shunisi ham sotilaveradi. Lekin obunachilar, ustida kelib ko'rsalang, bu buzoqlar ana uni buzoqlar bas. U videoda katta kichkina ko'rinaveradi. Kelib ustida ko'rsalang, bu buzoqlarni yonidan ketolmay qolasizlar. Mana arqa tomonlari. Mana tepalar. Buzoqlarni, obunachilar, uzunligi вообще uzun. Zo'r, xudo xohlasa. Mana. Uzunliklari вообще zo'r. Ha, bunisiga nima gap? Nima deysizlar bunisiga? Sizlarga qarab kulib turibdi. Mana. Mana buqacha. Ammo o'zimga ham ashim boshqacha yoqib qo'ygan janavor. Uni qaranglar. Turishini. Quloqlari, kallalari haligi oppoq kalalari kiprigiga qo'shilish. Uni qaranglar tumshuqlarini. Mana oyoqlari. Oyoqlari ham uzun uzun zo'r narsa bo'ladi. Hozir bu 10 kun 10 kun zo'r qilib sut bersalar, obunachilar, xudo xohlasa bu buzoq вообще tanimaydigan darajada katta bo'lib ketadi. Baqbaqalari osilib semizligini qaranglar jonivorni. Bu 10 kunlik bo'lmagan. Bir 10 kunlikka bormagan xullas. To'llari ham вообще boshqacha. Mana gibrid. Mana ham xunaji. Bu buqacha, o'ta ham katta tug'ilgan buqacha. Mana. Maza qilib yuribdi uzoqlar mana. Tepadan olinyapti. Tagiga somonlar sepib, qup-quruq turibdi. Mana. Mana uzoqlar. Uzoqdan ko'rinishlari. Havas qilganlar layklardan bosib, kuzatishda davom etinglar. Bizga obuna bo'linglar, obuna tugmachasini bosib qo'ysanglar, obuna bo'lasizlar.